Bolalar hammaga salom. Qaruvchi bolalar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, 977 zaban ichidaman. Bola Samarqand darvozasiga keldim, makroga. Hozir bolalar, kalonkalarni tako dirsillatamiz. Qani odamlarni motivatsiyasini bilamiz. Qani mashinaga qanaqa qarashar ekan. Qaruvchi bolalar, da boshladi. Okey, yorvordimi? Bola garuchi marimcha qaramagan odam o'zi qolmadi, bola bangillab ketdi, lekin bola sitaforlarda daji nima turli bo'lib ketdi. Daji bola, ana nima so'radi? Katta okalar videolarga olib tezasiyapti. Gap yo'q, lekin bola ko'rasizmi? Bu mashinani haydasanglar, bola garuchi nimasi bo'ladi? Takko odamdan o'zi lo'xki tilni fan qilib tashladi. Lekin gap yo'q. Mazza qildim. Kim shunaqa yurishni xolasa, bola give konkurs boshlaganmiz. Mana shu mashinani yutib olsanglar, hech narsa kerak emas bola. Takko ko'chaga chiqasiz, bo'ldi. Odamlar o'zi shundoq takko ko'zi bilan chaqib qo'yadi bola. Hammaga xayr. Takko bomba.